Qadrdonlar, mana bu MAN mashinamizga ikkala tomoniga 150 TL o'rnatganmiz, TVSga 115 TL o'rnatdi. Akkumulyatorlarni qursin, заводской qilib, o'zinikini qo'yib, yangi marka включатель larni qo'yib, mana qarang. Chiroyli qilib qilib berdi. To'xtatdi. Bu tomonni ham qurishinglar mumkin. Bu tomonni ham xudo xohlasa крыло dan chiqib ketmasdan ixcham o'rnagan глушитель onroq surib, 150 TL chiroyli joylab, havo datchiklarni hammasini oraga joylab, mana 115 TL qo'yib chiroyli chiqdi bog'i ham. Ketdi. Eng qizig'i joyda mana 8 10 gazi bor. Keyin Ya bismillah. Mana bog'da gazini ko'rsatib turadi. O'zi 9 gazi bor. İşte 8 10 9 gazi bor edi. Bir gazgacha точно ko'rsatadi hammasi. Shopir aka, ko'nglingiz chiqdimi? Masa ko'nglimdagidek bo'ldi aka, rahmat. Xizmatlaringizga rozi bo'ling aka. Zo'r chiqdi. Masa meni ko'nglimdagidek. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Mirzohid akamga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bergan pulingiz rozi bo'ling. Rozi Mana bo'ling. mingdan ming roziman. Xo'p, zo'r chiqdi aka. Bo'ldi. Maza qildim.